Endi bu yerda mas'uliyat degan so'z birinchi o'rinda turadi. Ular asosiy funksional, demak, vazifasini bajaradi. Ro'yxatdan o'tish jarayonlarida qanaqadir muammo kelishi mumkin. Rasm, tugma yoki boshqa icon. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan front-end dasturlash qiyinmi yoki back-end dasturlash qiyinmi savoliga, demak, to'liqroq ravishda javob berish harakat qilaman. Xo'p, undan oldin biz bilamiz frontend nima, backend nimaligini qisqa aytib o'taman. Frontend, demak, o'sha biz saytga tashib buyurganimizda ko'rinib turgan qismi frontend. Ko'rinib turgan qismi deganda uning ichida o'sha paragraf, demak, tekstlar, rasm, tugma yoki boshqa icon, yoki boshqa chizuvlar, xullas ko'rinishda bizga nima ko'rinib turgan bo'lsa, bu frontend. Backend, demak, server qism bilan ishlash, ma'lumotlar bazasi bilan, ma'lumotni olish, ma'lumotni qayta ishlash, ma'lumot o'chirish holatlari bilan bog'liq ishlar ekan. Xo'p, endi qaysi biri oson yoki qiyin o'rganishga? Endi bu yerda mas'uliyat degan so'z birinchi o'rinda turadi. Mas'uliyat qaysi birda ko'p? Demak, mas'uliyat qaysi birda ko'p bo'lsa, o'shani o'rganish darajasi, qiyinligi ham o'shanga mosroq bo'ladi. Mas'uliyat backend dasturchilarda ko'p bo'ladi. Bunga sabab, demak, birinchi backend dasturchilar haqida gapiraylik, keyin frontend dasturlash. Mas'uliyat nima backend dasturchilarda ko'p? Chunki ular asosiy funksional, demak, vazifasini bajaradi. Masalan, oddiy bitta internet magazinni oladigan bo'lsak, unda albatta to'lov tizimi bo'ladi. To'lov tizimi bilan bog'liq joyini albatta, demak, backend dasturchi qiladi. Agar qaysidir joyda muammo bo'lsa yoki to'lov tizimida qanaqadir anglashmovchilik, kamchilik yetgan bo'lsa, bu demak firma tomoniga, o'sha xususiy firma tomoniga minus bo'ladi. Qanchadir minusga kirishi mumkin yoki boshqa holati. Yoki ro'yxatdan o'tish jarayonlarida qanaqadir muammo kelishi mumkin. O'sha foydalanuvchilar saytdan foydalanayotgan vaqtda ro'yxatdan o'ta olmasa yoki ro'yxatdan o'tsa-da o'zini ma'lumoti xavfsiz saqlanmasa, uni ma'lumotini boshqa foydalanuvchilar demak ko'rib, tanishib, nojo'ya harakatlar kelib chiqsa, bu ham demak backend dasturchiga bo'lgan minus hisoblanadi. Shuni hisobidan hamma o'ylashadi, demak, backend dasturlash frontendga nisbatan qisman sal qiyinroq. Demak, mantiqiy, logikiy fikrlashlar yuqori bo'lishi kerak, sayt himoya tomoniga, demak, kuchliroq e'tibor berish holati backend dasturchilarga xos xususiyat hisoblanadi. Endi frontend dasturchilarga aytadigan bo'lsak, ular faqat ko'rinish qismi bilan ishlaydi. Ko'rinish qismi o'sha rasmini joylashtiradi, tugmasini joylashtiradi, tekstlarni katta kichik qiladi. U demak funksional vazifadan o'sha saytni ro'yxatdan o'tishi yoki to'lov tizimi holatlariga hech qanaqangi aloqasi yo'q. Faqat ko'rinish tomonidan bajariladi. Shuning uchun ham ularga demak mas'uliyat tomonidan unaqa yuqori darajada qaralmaydi. E, ularda ish osonroq bo'ladi. Shunga qarab frontend dasturchilarining ham oylik daromadi backend dasturchilarga qaraganda kamroq bo'ladi. Backend dasturchilarning ishi qiyin, mas'uliyatli vazifa bo'lgani uchun oylik daromadi frontend dasturchilarga qaraganda yuqoriroq bo'ladi. Agar siz frontend va backend sohasini birgalikda full stack dasturlash qismini o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizni IT House o'quv markazimizda kutib qolamiz.